Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan Jizzax shahrida Oliy Majlis qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlarga ko'rsatilgan nomzodlar ishtirokida qadriyatlarga tayangan taraqqiyot shiorostira ommaviy targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Unda ushbu partiyaga xayrixoh yoshlar, mahallalar faollari, keng jamoatchilik hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ham ishtirok etdilar. Qadriyatlarga tayangan taraqqiyot nomli ommaviy targ'ibot tadbirida asosiy e'tibor shu yilning 27-oktyabrda bo'lib o'tadigan saylovlar oldidan partiya tarafdorlarini bir maqsad yo'lida birlashtirish, partiyaning 2025-2029 yillarga mo'ljallangan saylovoldi dasturi bilan aholini tanishtirishga qaratildi. So'zga chiqqanlar, saylov bu xalqimizning davlat hokimiyati organlari faoliyatida o'z vakolatlari orqali ishtirok etishdek konstitutsiyaviy huquqlarini amalga oshirish hamda mamlakatimizdagi demokratik jarayonlarning yorqin ko'zgusi ekanligini alohida ta'kidladi. Qolaversa, bu yil siyosiy jarayonlarning ilk bor aralash saylov tizimida o'tkazilayotgani uning yanada ochiq, oshkora va shaffof o'tishini ta'minlashini e'tirof etdi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan ommaviy tadbirni o'tkazish uchun bejiz Jizzax tanlanmagan. Qadimiy Jizzax vohasi chindan ham tarixiy maskanlari, bebaho madaniy manzillar bilan alohida salohiyatga ega. Jizzax viloyatida 372 ta madaniy meros obyektlari davlat muhofazasiga olingan. Bu ro'yxat 40 ta tarixiy obida va muqaddas ziyoratgohlar, 267 ta arxeologik manzilgohlar, 63 ta monumental yodgorliklarni o'z ichiga oladi. Vohaning bugungi taraqqiyoti ham o'ziga xos, ijtimoiy-iqtisodiy milliy rivojlanish bilan bog'liq. Milliy tiklanish demokratik partiyasi o'z dasturida har qanday sharoitda milliy manfaatlarni murosasiz himoya qilish, jamiyatni yod madaniyatlar hisobiga emas, balki urf-odat, an'ana va qadriyatlarga asoslanib rivojlanishini qo'llab-quvvatlaydi. Bugun Jizzax shahrida juda ham katta partiyamiz uchrashuv targ'ibot tashkilotlari olib boryapti. Eng muhimi yoshlar tomonidan bizning g'oyalarimiz, milliy qadriyatlar borasidagi partiyaning takliflari ko'tarinki kayfiyatda qabul qilindi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi o'z faoliyatida yoshlarga alohida e'tibor qaratadi. O'z tuzilmasining yuqoridan quyigacha bo'lgan tashkilotlarida aynan yoshlarning siyosat maydonidagi o'z bilimlarini yanada rivojlantirishda iqtidorlarini namoyon qilish sharoitlar yaratib beradi. Yoshlarga oilaning nikohning muqaddasligini anglatish, xorijda o'qiyotgan tahsil olayotgan yoshlarimizga aynan ular bilan uzviy aloqalarni bog'lash, shu bilan birgalikda ularning huquqiy manfaatlarini himoya qilishda yordam beradigan partiyalardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun O'zbekistonda o'rta daromadli aholi qatlamini qo'llab-quvvatlash partiyaning bosh maqsadlaridan biri. Ya'ni bugungi kunda kambag'allikni qisqartirishda aholining o'rta daromadli ekanligini ta'minlash bosh maqsad sifatida ham qaralmoqda. Va aytishimiz kerakki, bugun jizzaxlik yoshlarimiz ham partiya tomonidan ko'rsatilgan nomzodlarni bir ovozdan qo'llab-quvvatlaydi. 27-oktyabrda bo'lib o'tadigan siyosiy jarayonlarda barcha nomzodlarimizni bir ovozdan ma'qullab, o'zining deputati sifatida saylaydi degan umiddamiz. Tadbir ishtirokchilari qonunlari milliy va umumiy insoniy qadriyatlarga uyg'un, inson qadri baland, farovon jamiyat qurish yo'lida qadriyatlarga tayangan taraqqiyot shiori ostida ishlab chiqilgan Milliy tiklanish demokratik partiyasining kelgusi 5 yillikka mo'ljallangan saylovoldi dasturi mazmun mohiyati bilan batafsil tanishtirildi. Biz o'ylaymizki, saylovda barcha fuqarolarimiz ushbu partiyani g'oyasini, ushbu partiyani saylovoldi dasturini qo'llab-quvvatlagan holatda milliy taraqqiyotimizni, milliyligimizni, milliy an'analarimizni, milliy qadriyatlarimizni ulug'lagan holatda ushbu saylovda ham faol ishtirok etib, Milliy tiklanish demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodlarga munosib ovoz beradilar. Bugungi tadbir ham aynan saylovchilarimizni kayfiyatini ko'tarish, ularda bugungi shukronalik hissini, milliy qadriyatlarimizni, an'analarimizga sodiq qolgan holatda tashkil etilayotganidan fuqarolarim juda ham xursand. Ommaviy targ'ibot tadbirida partiya yetakchilari jizzaxliklarni saylovlarda faol ishtirok etishga, Milliy tiklanish demokratik partiyasini qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Muxtasar aytganda, ommaviy targ'ibot tadbiri partiya xayrixohlarini bir maqsad atrofida birlashtirib, yangi O'zbekistonni Milliy tiklanishdan ko'rsatilgan nomzodlar bilan birga qurish ishtiyoqini yanada kuchaytirdi. Tadbir taniqli san'atkorlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar bilan yanada mazmunli davom etdi.